Assalomu alaykum, obunachilar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Bugun 20 dekabr 2025 yil. YouTubedan ko'rib kelgan klientimizga 120 ta шипер, 15 dan rulat, 360 metr reyka berdik. Video davomida ashani birinchi qo'yib ketamizki, yumalaq to'sinlarimizni, bugungi kunimizda yumalaq to'sinlarimizni обзор qilamiz. Mana hozir Oqtepadan kelgan klientlarimizga, YouTubedan ko'rib kelgan klientlarimizga 120 ta шипер berdik. Доставка sini qilib berdik 46 ming so'mdan. Quvasoy yevro berdik. Keyin 4 metrli jupli rulatdan berdik 15 ta 39 ming so'mdan. Keyin reyka berdik 5 kato. 6900 so'mdan reyka berdik. Mana bolasi ishlarni juda ham chiroyli qilib bitkazib berdik. Rozi bo'lib ketishyapti. Kimga shunaqa chiroyli materiallar, shiferlar, сосна reykalar, rulat, стропил lar, terang mahsulotlar zarur bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. To'sinlarni boshladik mana. 6 metrli to'sinlarimiz. 6 metrli to'sinlarimizni 185 ming so'm qilib beramiz. Holatlari juda ham zo'r. Mana. Uchulari. Keyin 5 metrli baquvvati bor. 3 qarich, shu odam bo'yidan tevasi. Bular narxini 180 ming so'm qilib beramiz. Keyin 5 metrli средний to'sinlarimiz bor. Mana quruq deganga quruq, to'rpachka. Buni narxini 150 ming so'm qilib beramiz. Keyin yangi chiqqani ham bor, mana. Buni ham narxini 150 ming so'mdan qilib beramiz. Qurug'i ham. Holatlari juda ham zo'r. Keyin 180 ming so'mlik bu baquvvat to'sinlarimizni quruqlari. Keyin 4,5 metrli to'sinlarimiz mana. 4,5 metrli to'sinimizni 110 ming so'm qilib beramiz. 4 metrli to'sinimizni 70 ming so'm qilib beramiz. Keyin 6 metrli sarroblarimiz bor. Mana. Bundan hozir klientimizga ham 6 ta berdik. 6 metrli sarroblar 75 ming qilib beramiz. Mana bunaqa стропила sini 50 ming so'm qilib beramiz. Xarilarimiz bor mana. Xarilarimizni metrini 80 ming so'mdan qilib beramiz. Reykalarimiz mana 4 ga 4, 3 metrli, 4 metrli reykalarimizni 4 ming so'mdan qilib beramiz. Keyin vassalarimiz bor. 15 ming so'mdan vassalarimizni qilib beramiz. 4,5 to'sin, 4 to'sin. Keyin 3 metrli brusimiz bor, 7 ga 13, 65 ming so'm, 60 ming so'mdan buni qilib beramiz. 4,5 metrligi bor, 7 ga 13, 110 ming so'mdan. 4 metrlisi bor, 90 ming so'mdan, 7 ga 13. 2 metrlisi bor, 30 ming so'mdan. Keyin murlatimiz bor, 40 ming so'mdan. 5 metrli ustunlarimiz bor mana. 5 metrli ustunlarimizni 30 ming so'm qilib beramiz. Vassalarimiz 15 ming mana. Kimga shunaqa sifatli materiallar, teri mahsulotlari, ko'k teri zarur bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Nomerlarimizni qoldirib qolyapmiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.